Hozir mana ko'pchilikda nima bo'ladi? Savol beradi, savolda javobini o'tkazib yuborasiz. To'g'rimi yo'qmi? Ayniqsa 3-sectionda. Multiple choice berganda shuno xayolingizga ketadi, o'tkazib yuborasiz. Ko'pchilik IELTS topshiradigan o'qituvchilar ham o'tkazib yuboradi. Ularda ham o'tib ketadi. Lekin ular nima qila oladi? O'sha narsani qaytaradi. Ya'ni shuni xotirasida o'sha narsa saqlanib qoladi, oxirgi 20 sekundni qaytaradi. 20 sekundni qaytargandan keyin to'g'ri javobni oladi-da, yopishtirib joyiga yozib qo'yadi. Sizda shu narsa o'xshamayaptimi? Demak, uyga borib, hozir mana misol uchun, to'g'rimi? Bo'lgan mock-ni listeningini 2-chi section bilan 4-chi sectionda olib, bittalab yozib chiqqaningiz yaxshi. Ikkinchi narsani aytdik, bu nima dedik? Mana vrachlar yozib beradi-ku, kuniga 3 mahal ovqatdan oldin yoki keyin deb. Bitta podkastda bir kunda 3 mahal, 4 mahal ovqatdan oldin deysizmi, keyin deysizmi, yo transportda ketayotganingizda, agar odamlarning gapini eshitish xohlamasangiz, shuni podkastni yoqib olsangiz bo'ladi. Podkastlar